Prezident Shavkat Mirziyoyev 25 dekabr kuni 2024 yilgi davlat byudjeti to'g'risidagi qonunni imzoladi. Hujjat Qonunchilik palatasi tomonidan 21 noyabrda, Senat tomonidan esa 20 dekabrda ma'qullangan. Prezident Shavkat Mirziyoyev avvalroq 20 oktyabr kuni bo'lib o'tgan yig'ilishda endilikda davlat byudjetining har bir bandi bo'yicha aniq shaxslar javobgar bo'lishini aytgan. Prezident shuningdek byudjet intizomini kuchaytirish bo'yicha o'zgartirishlarni qabul qilishni buyurib, bu borada quyi tizim ijro organlari qattiqroq ishlashlari kerak ekanini aytib o'tgandi. Kelgusi yil uchun davlatning xarajatlari va daromadlari aniq belgilab qo'yilgan byudjet qabul qilingach, viloyatlarda byudjet taqsimoti bo'yicha deputatlar kengashlarida yig'ilishlar bo'lib o'ta boshladi. Yig'ilishlarda viloyat hokimlari prezidentning davlat byudjeti taqsimotida intizom va nazorat choralarini kuchaytirish haqidagi ko'rsatmalar haqida alohida eslab o'tishdi. Shunday bo'lsa-da, joylardagi byudjet taqsimoti bo'yicha yig'ilishlarda keyingi yilning davlat xarajatlari muhokamasiz o'tayotgani kuzatilmoqda. 26 dekabr kuni Toshkent viloyatida bo'lib o'tgan yig'ilishda ana shunday holat sodir bo'lgan. Yig'ilish video selektor tarzida bo'lib o'tgan. Viloyatning 2024 yildagi davlat xarajatlari yig'ilgan deputatlar tomonidan muhokama qilinishi kutilgan yig'ilishda Chirchiq shahar kengashi deputati Jahongir To'laganov ham qatnashgan. U o'zining byudjet taqsimoti bo'yicha takliflarini aytish uchun minbarda 6 daqiqadan ko'proq tik turib so'z berishlarini kutgan. Eng asosiysi mablag'ni qayergadir yo'naltirishda shaxsiy manfaat birinchi o'ringa chiqib ketmasa bo'ldi. Qolgan joyda xudoning qo'shog'i bir kun erta bir kun kech bo'ladi. O'sha narsa birinchi o'ringa chiqib ketmasa adolat tarozisini qo'yaylik o'rtaga. Ochiq oydin tashlaylikki, mana bu ko'chaning og'irini shunga qaradi. Falonchini og'iri uchun ko'chani asfalt qilsam kerak-ku. Biroq keyingi paytda ijtimoiy tarmoqlarda o'zining progressiv qarashlari bilan xalqqa yaqin bo'lishga intilayotgan Toshkent viloyati hokimi Zoir Mirzayevni Chirchiqlik deputatning minbarda kutib turgani qiziqtirmagan. Byudjet taqsimotidek muhim bir yig'ilishda o'zining takliflarini muhokamaga qo'ya olmagan deputat Jahongir To'laganov majlisni namoyishkorona tark etgan. İkkita uchun qilib sement bilan beton tashib ko'chani dadalab tutdilar. Endi asos qo'yildi. Hamma kategoriyalar, hamma sizni hurmat qilaman. Hurmat qilmay qo'yaman. Yumush ko'chalarini qo'ydi. Yoqmaydi. Yoqmaydi. Bu kuni bittasiga ham aytib berdim, men shu to'yda dedim. Hozir Toshkent viloyatini byudjet mablag'lari taqsimoti ketyapti viloyatda sessiya. Tuman shaharlarda ham deputatlar chaqirilganmiz. O'zimizni shahrimizdan turib kuzatyapmiz. Shu byudjet taqsimotida tuman shahar deputatlari biz qatnashib, viloyat hokimidan so'z berishini so'rab, 20 minutlab ham bitta turibmiz, mana men bunda turdim. So'z berilmaydi, chunki to'g'ri gapni gapirib qo'yamiz, taqsimotga taalluqli bo'lgan masalalarni ko'tarib qo'yamiz. Haqli murojaatimiz ham, e'tirozimiz ham bor. Viloyat hokimi ishsiz kelmaydi, Chirchiq shahar kengashi deputat chaqsam mana deylik. Chunki to'g'ri gapni gapirib qo'yamizda. Bu viloyat deputatlari ham normalniy qanaqadir bir savolni talab qo'ya olmaydi, duxi yetmaydi unga. Ey, baraka topkirlar, bu xalq manfaatida bu byudjet taqsimoti juda ko'p mablag'lar taqsimlanyapti. Men viloyat hokimidan mana rasmiy deputat sifatida mana mana shunda turib savol bermoqchi edim, taklif kiritmoqchi edim. Nima? Mana endi sizga ijtimoiy tarmoq orqali yetkazishga majburman, Zoir Toirovich. Siz viloyat hokimi sifatida mani deputatman, mana shahar kengashi deputatman, mani eshitishingiz keraksiz. So'z bermaysiz. Nima u? Ne deputat deyishmaysiz siz? Mana bu yerda o'tirib chaqirdinglar, 3 soat, 4 soat o'tirdik. To'g'rimi? Nimaga buncha vaqtim ketdi? Bitta savol yo'q, shahardagi bitta masalani viloyat hokimi sifatida men sizga qo'ya olmasligim kerak. Viloyat hokimi bo'lsangiz nima qildi? Zoir Toirovich, hurmatli. Sizga men deputat sifatida bir masala. Mana misol, men ko'tarmoqchi bo'lgan masalani endi eshiting ijtimoiy tarmoq orqali.
Chirchiq shahrida obodon tashkilotining 170 ta xodimi bor. Angren shahrida 450 ta xodimi bor. Chirchiq shahrida obodonni tashkilotini texnikasi 20 daga yetmaydi. Angren shahariki 50 dan ortiq. Qana adolat? Qana qilib Chirchiq shahrining aholi sonidan ham biz ko'pmiz. Ko'p qavatli uylar hisobidan ham biz ko'pmiz. Fuqarolarning soni sifatidan ham biz ko'pmiz. Siz bunaqa takliflarni eshitgisi kelmaydimi, hurmatli Zoir Toirovich? Men normalni bir mana rasmiy yig'ilishda o'zingizga bir savolni bermoqchi edim. Nima uchun so'z bermaysiz? Shu yerda men 2 marta 15-20 minutdan turdim. Isboti ham, dalili ham bor. Nima uchun so'z bermaysiz? Xo'p, viloyat deputatlarimiz sizga balkim bu savolni bera olmayotgandir. Balkim boshqa bir holatlar bordir bu yerda. Men deputat bo'lib turib sizga savol bera olmaymanmi? Yo'q, bir o'sha mahalliy byudjet qatdan shakllanyapti. Aslida tuman shaharlarni xatti harakatdan kelib chiqib sizning qo'lingizda shu pul bor. Nima uchun eshitgisi kelmaydi? Endi mana hozir yana kim yomon, men yomonman, biz yomonmiz. Eshitmagan siz yaxshi. Rasmiy munosabatda o'sha joyda, rasmiy bir yig'ilishda siz eshitmasangiz, men qattiq sizga aytishim kerak. Shuncha turdim o'sha yerda. Nima qilish kerak? Qanaqa sizga? Men nega eshitgisi kelmadi? Nega so'z bermadingiz menga? Chirchiq shahrining o'sha aholisiga, masjidning sharoiti mana hozir o'sha Moliya vazirligini o'rinbosari ham kelgan ekan. Uni ham oldi. Obodon tashkilotlarining xodimlarini oyligi juda kam. O'sha oyligini ko'tarish masalasini qo'ymoqchi edim. Nima uchun eshitmaysizlar? Nima uchun o'sha bizni eshitmaysizlar? Boshqa odam chiqib yarim soat gapiribdi, reglamentda 12 minut qo'ygan bo'lsangiz ham, unga ham hech kim hech nima deyotgani yo'q. Bizga o'xshagan odamlar savol beraman desa, xalq manfaatida, shahar manfaatida, davlat rahbarimizmi deyotdilar, eshitinglar deyotdilar, boshqa nega siz eshitmaysiz? Men mahalla raisini eshitdim, bizni eshiting oldin. Rasmiy mana shunaqa yig'ilishlarda so'z bering. Sizni hurmat qilamiz, lekin sizni bu hozir xatti harakatingizga men to'g'risi juda asabiylashdim. Viloyat hokimi bo'lsangiz, Zoir Toirovich bo'lsangiz, bu xalq orqasidan bo'yapti hammasi. Davlat rahbarini qo'yotgan xatti-harakatlarining orqasidan bo'yapti. Siz bizni eshitmasak, agar eshitmasangiz, siz nima keraksiz bizga viloyatimizga? Yomon ko'rsangiz ko'ring, qarqanchisiz dushmanlik qilsanglar qilinglar, farqi yo'qmi? Lekin yuragimiz yonib sizga murojaat qilmoqchimiz biz deputat sifatida. Kimning 24-chi yilda pulni taqsimoti ketyapti. Mana mana shu masalalarga nimaga eshitmasdan shunga ajratmaslik kerak. Nima uchun bir xil bo'lgan shaharda ikki xil holat yuzaga kelish kerak? Nima uchun yerda 450 ta obodon xodimi bor, nima uchun Chirchiq shahrida 170 ta bo'lish kerak? Nima uchun ularda 50 ga yaqin texnikasi bor, bizda 20 ga ham yaqin texnikamiz bo'lmasligi kerak Chirchiq shahrida? Qani ayting shu savollarga, mana endi ijtimoiy tarmoq orqali rasmiy javob bering. Qo'y gapirmayman, shu ijtimoiy tarmoq olib chiqmaymiz deymiz, lekin eshitmaganingizdan keyin chiqamiz deydim ijtimoiy tarmoqqa. Qatga yetaylik borib. Kimga bu? Vazirga borsak qabul qilmasa, unga borsak qabul qilmasa. Keyin kim yomon? Biz yomon. Bu gapiradi, ko'p gapiradi, bosh qiladi. Siz hech kim bu yoqda hech kim pulini taqsimot qilmayapti, xalq pulini taqsimot qilmayapti. Xalq pulini taqsimot qilishda xalq vakillarini eshitish kerak. Transport masalasi ham gapiribmiz, boshqa har bir masalada o'zimizni mana shu xalq ichida qiynayotgan muammolari bor, ularni sizga aytmoqchi bo'lmayapmiz. Siz so'z bermayapsiz, ko'rmayapsizmi katta ekraningizda? Minbar ustida turib, qo'limni ko'tarib, qancha 15-20 minutlab turibman. Har bir minutda bir marta ekranga qarab tursangiz kerak. 10 minutda bir qaraysiz hech bo'lmasa. Deputatni eshitmaganingizdan keyin kerak emas bizga siz bunaqa ertaklaringiz, bunaqa gap so'zlaringiz. Hurmatli Toshkent viloyati hokimi Zoir Toirovich. Men gapirsam xalqi dardini aytmoqchiman. Rasmiy o'sha kurs yig'ilishda aytmoqchiman sizga. Ana shu joylarda minbarlarda to'sasiz sizni, keyin ijtimoiy tarmoqqa chiqib gapiramiz. Hali sizning masalangizda yana boshqa masalalarda ham chiqishlar qilib beramiz. Salomat bo'ling.